Akam ana tog'aga olib keberdik. Tug'ilgan kunlar ekan, xursand bo'lib qoldim mana. Yaxshi kunlarga haydab yuring. Bo'pti, rahmat, rahmat. Xudo xolasa. Mana aka. Kechirganlaringiz bo'lardi. Hali tog'a yaxshi o'tkazib olinglar. Xo'p, xo'p. Akam ana o'zingiz aytganda yangi korobka ochilib, ko'k rangidan terilyapti. O'sha Huawei modeli. Bu yoqda tayyor terilganlari qora bor, bardoy qizil, bu yerda asosan qora. Akam ana taksimiz keldi. Naqami mana. Hop, korobkani chiroyli qilib mahkamlab qo'ydik. Mokri asfalt rangida. Elektr o'tyapmi sizlarda? Korobka ochilmagan aka. Zavod skopa ko'pki holat. Mana bu yerda setkasi alohida bo'ladi, akkumulyatori alohida bo'ladi aka. Xudo xolasa, bergan raqamimizga taksi chaqamiz, telefon qilib gaplashib olamiz. Hozir taksi raqamini ham tashlab qo'yaman. Mana bu akamiz. Mayli aka, yaxshi bo'ldi. Bo'ldi aka. Aka mana akkumulyatori, takovoyi, zaryadkasi bitta pedali ichkarida. Qo'llanmalari ichkarida. Tepaga ehtiyot qilib mana tagiga korobkalarni qo'yib, yuklab qo'ydik. Hozir mustahkam qilib bog'lanadi aka. Xudo xolasa bexijolat boradi. Mana haydovchi akamiz o'zi mashinasini ko'rsatib qo'yaman. Mana shu mashinadan boradi xudo xolasa. Mana aka xudo xolasa mustahkam qilib, ehtiyot qilib tepaga mahkamlab qo'ydik. Mana shu mashinada ketyapti. Akamiz hozir 2 ta odami kam ekan, 2 ta odamni olib yo'lga chiqib ketadi. Omonatingiz aka, eson-omon qabul qilib oling. Bizdan yurdi mana.